Assalomu alaykum, sizlar bilan man Samandar. Akaza mana bizlarga 47 подписка kelgan. Shu qalay? Ya, mana obunani olib tashladingiz, shunga hayronman-da, 70 ta bo'lib turib edik. Nimaga olib tashladingiz? Shunga hayronman. Xo'p, keyingisi akamning andayiga o'tsak. Man akamning andayida neda akam? Komment yozganda mag'amni. Vallahi. Na videoni ko'rib ketingmi? Mening akam mana anday ne deydi? Motivatsiya beryapti menga mana. Oxir shuni omad deb qo'yibdi. Omad. Qalay aka aza uza akaz uza deydi. Ne nishe va like bu bo'ldi deydi. Rahmat men bir deydi. Bu akamning kanali mana. Stik bormi? Shunday. Kanalga o'tamiz, obunani bosamiz, qo'ng'iroqchani bosib qo'yamiz. Nengina bosasiz, shungacha sizga men necha videom ketsa, shuncha videom sizga boradi mana. Soncha video chiqib qo'yibdi. Baraqasa 16 ta bo'ldi, men bosdim. 100 ga yetkazsak akamning bunday. Mana soncha. Kechirasizlar. Kechirasizlar. Ko'raverasiz. Sik bor. Voy. Bo'ladi. Xo'p, har turli narsalar. Sizlar assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Stick War Play. Ya'ni sizlar bilan go'lemcha. Men ana tushirgan videosi bor. Ana qildi. Просто tushirib qo'y. Mana menikini hozir 69 ta подписка bor. So'ng 100 ga yetkazishimiz kerak. Bir esa 70 ta bo'lib turibdi-ku. Birov obunachisini olib qo'ygan. Bu shu bilan tamom amin bo'ldi. 47 ta подписка. Ana boshqaga bergan 7. Просмотр 36.4 million ta odam ko'rgan, bor like obuna bosgan, yarimlari bosmagan, yarimlari bosgan. Soncha video tushirgan. Tak, bunaqdan bundan ko'raveradi. O'zbekistonda ko'p ekan, 90% odam ko'radigan O'zbekiston. Qirg'izdan 2% odam ko'radigan. Qirg'izdan. Xo'p, mana ko'tarish bizlarda. Xo'p, qachon chiqqan ekanman? Ko'rib yuboray shuni. Qo'sh shunday narsaga. Tak, qachon ochganman? Men bu yoqqa bunday narsa qanday qilib qo'yibman mana. Shulardan ko'rsangiz bo'ladi. Mana jonim deb qo'yibman. To'xta, qalay ko'radi edi? Ne, mana bu yerga kiradi edi. Ne, 7 aprel. Aprel 24 ochgan ekanman mana. Aqsha topim 36 million ta aqsha topayotganman. Xo'p, qo'l anaqamni meni anne maqtab anda qilsangiz ko'p video chiqaraman. Bugun mana bir video chiqardim mana. Mana baramdan oxiri bo'lmay qoldi. Shundan kechirasiz. Xo'sh, like obuna bo'ldi. Xayr, siz bilan bo'lgan bo'lsam, akaza 100 ga bo'ldik. Xayr, akamning kanaliga, mening ham kanalimga tirkalib qo'yinglar. Xayr.